Assalomu alaykum, chorva dunyosi obunachilari. Mana sizlarga, xudo xolisa, 6 bosh buzoqlarimiz bugun hafta kuniga, chorshanba, 2025-yil 11 iyun, o'rtoqlar. Shuro mol bozori, Toshkent viloyati, Qibray tumani. Ekrandagi nomerlarimiz, o'rtoqlar, 24 soat aloqada. Biza, xudo xolisa, sizlarga shunaqa ketma-ket videolar chiqarishdan charchamanglar. Sizlar bo'lsanglar, Chorva dunyosi YouTube kanalimizga obuna bo'lishdan charchamanglar, o'rtoqlar. Shunaqa чётки чётки, mana bunaqa картинка картинка buzoqlardan topib kelib, sizlarga mana bunaqa, ha, o'la, mana bunaqa buqalardan topib kelib, xudo xolisa. Xizmatda biza charchamaylik, sizlar bo'lsa kommentariyaga chiroyli fikrlarni qoldirib, layk bosishdan charchamanglar, o'rtoqlar. Boshladik tanishtirishni buzoqlarimizni. Mana картинка buzog'imiz, urg'ochi, o'rtoqlar, российский. Orqa oldilarni ko'ryapsizlarmi? Mana. Bir xil, o'rtoqlar, orqa oldilar. Российский sigir qilib olaman yoki sigirini tuqqan ikkita qilib katta qilaman, xudo xolasa, degan ukalarimizga 10,5 million so'm, доставка si O'zbekiston bo'ylab o'zimizdan, o'rtoqlar. Mana bu sakrayotgan buqachamiz. Shvedga gibrid, o'rtoqlar. 12,5 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan. Mana. Shvedga gibrid. Bir oylikka yaqinlashib qolgan уже, mana. Kuniga 4 litr, 5 litr sut ichadilar. Kepakni ham yeyveradilar. Mana shvedga gibrid, o'rtoqlar. Xo'p, yonidagi angusga gibrid urg'ochimiz mana. Onasini ham videosi bor. Xudo xolasa, sigir bo'lganda chempion sigir bo'ladi, o'rtoqlar, mana. Mana basharasi qirt angus. Bunimizni narxi 10,5 million so'm. O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Xudo xolasa, biza bugun hafta kuniga chorshanba, payshanba kuni ham bitta video chiqaramiz. Xudo xolasa, bomba bo'ladi bu yoq, o'rtoqlar. A bunimiz bo'lsa, mana urg'ochi sementalga gibrid. Bir oylik g'unajinimiz, mana. Mana bir oylik. Mana. Bunimizni narxi 11,5 million so'm. Доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar, mana. O'zbekiston bo'ylab. Mana bunimiz bo'lsa 2 kunlik gibrid buqachamiz, ey. Mana. 2 kunlik gibrid buqachamiz, o'rtoqlar, mana. Bunimizni narxi 12 million so'm, O'zbekiston bo'ylab доставка si o'zimizdan, o'rtoqlar. Hech qaysisini ichi ketsa yoki bir boshqasi yo'q. Troninglar ham qornini to'yg'izib yotib oldi, mana bitta картинка buzog'imiz. Mana turmayapti. Mana yana bitta картинка buzog'imiz, urg'ochi, o'rtoqlar. 11,5 million so'm, доставка si o'zimizdan buni. Turg'izmadim, o'rtoqlar. Mana urg'ochi. Chorva dunyosi YouTube kanalimiz, xudo xolisa, rivojlanyapti, hammasi zo'r, o'rtoqlar. Kuniga layklar bosilyapti, подписка qo'shilishyapti, xudo xolisa, yomon emas. Instagram kanalimiz bor, Telegram kanalimiz bor, o'rtoqlar. O'tib layk bosib charchamanglar, biza bo'lsa shunaqa videolar chiqarishdan charchamaylik. Ekrandagi nomerlarimiz 24 soat aloqada, o'rtoqlar. Mana buqacha. Mana buqacha. Ikkita buqacha, to'rtta urg'ochi. Ha, ana. Bola boshidan ma'lum deganda, mana zotga bo'lsa olib tashlab qo'yish kerak, keyin foydalanaverasizlar. Mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'rtoqlar. Chorva dunyosi YouTube kanalimizga omad deb bitta layk bosib qo'yinglar, o'rtoqlar. Shunaqa buzoq so'ragan do'stinglarga videolarni jo'natib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.